Hazine Ovu. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Ay can, ben geldim. Ay müydü yemez mi ki? Ne buldur ha? Ne gedir hamış görünesen? Ha, onda televizör tamaşa kal. Kurasa mı? Ha, televizör? Vah! Hazine ovçuları ku. Min yaxş ko'rgan ko'rsatu. Ah? Yo'q, yana o'chib qoldi. Ah? O'r keldim. Rarani kayfiyatini qanday ko'tarsam ekan? Voh! Aha! Ah? Harita. Vah! Avval qop-qorong'i qordan o'tish kerak. Bu dastlabki to'siq. Qoyil. Nesi? Lavali ko'ldan ehtiyot bo'lib o'tiladi. U, hop. Ana endi oldinda eng qo'rqinchli maxluqlar qarorgohi keladi. Oh, hop. Iya. Ha! Nihoyat! So'nggi to'siqdan o'tish qoldi. Hop! Quyonchani qutqarish uchun. Quyoncham! Voh! Axir sevimli shokoladli ichimligim-ku! Qoyil! Barakalla! Xazina o'tsa o'yinini a'lo darajada uddalading. Xo'sh, o'yin yoqdimi? Juda yoqdi, akajon! Katta rahmat. Zerkishni ham butunlay unutdim. Bismillahirrohmanirrohim. Mazali. Astag'firulloh. Nega hamma narsa sochilib yotibdi? Chunki akam xazinani izlab topishim uchun shunday qildi. Juda qiziq bo'ldi, oyijon. Maşallah. Qiziqarli o'yin o'ylabsiz. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi. E'tiboringiz uchun rahmat.